Qarorlar qachon qanday berilishi va bunda yakuniy so'zni kim aytishini tushunib olishingiz lozim. Ruqya Buyuk Britaniyadagi birinchi hijobli hokim bo'ladi. My name is Ruqya. Men Ruqya Ismoilman, Holloway kengash raisasi va Islington hokimi bo'laman. My role is a civic mayor. And it's more Men fuqaroviy hokim vazifasini bajaraman. Ishim anchayin norasmiy. Ko'proq bugungizga o'xshash tadbirlarda ishtirok etaman. Yana kengashimni namoyon etaman. Kengash majlislarini boshqaraman. Bularning barchasi men uchun juda qiziqarli. Islington hokim bo'lish sizga juda ko'p narsani o'rgatadi. Bundan tashqari, milliy oshchiliklar mavqeini yanada kuchaytiradi. Bunga mahalliy mardumning berayotgan baholari ham bir misol. Climate change is an urgent issue that I can assure you we all take seriously. Being the person I am, very inquisitive. Men juda qiziquvchan, tinchimagan insonman. Odamlarning muammolari nega hal qilinmagan meni o'ylantiradi. Shu bois mahalliy maktabga ishga kirganman. Maktab rahbari maqomigacha ko'tarilganman. Keyin kengash raisasi etib saylanganman. I think it's very very important a woman of Menimcha o'zbekistondagi ayollarning ham siyosatdagi ishtiroklari juda muhim. Chunki qarorlar bizga o'xshagan milliy oshliklar ortidan berib kelinadi. Bu qarorni bergan, berayotgan odamlar odatda bizning hayotimiz, qiziqishlarimizdan deyarli bexabar bo'lishadi. Ruqya Islington kengashida 7 yildan beri ishlaydi. I have been a councillor. Melodi 2012-yildan buyon kengash raisasiman. Doimo gavjum ajoyib bir kengash. Yilga 4 marta yig'ilamiz. Yana ichki siyosat yoki vazirlar mahkamasida o'zgarishlar bo'lsa ham uchrashamiz. Shu yig'in chog'ida rais va o'zgarishlar borasida kelishib olamiz. Things happen at local level, you know. Chunki Briton parlamoni, shahar shurosidagi o'zgarishlarning barchasi quyidan, biznikiga o'xshash kengashlardan boshlanadi. Shu bois ham bunda o'z so'zingizni aytishga muvaffaq bo'lishingiz muhimdir. You need to influence the change.